Assalomu alaykum, Omad bozorining obunachilariga. Mana sizlarga Jiyron Qashqa съёмки. Zo'r порода sida, voy jonim. Chiqishdi, qara, jonivor turish berishi. Voy, mashalloh. Bemalol mindiraveradi, akalar. Yosh bola minib yuribdi просто. Bu mana shu bog'orga 3 yashar bo'ladi, 2,5 yashar hozirgi holatda. Taqalari yo'q, Taqalari qoqilgan bo'lishi ham mumkin. Biz ham bugun olib keldik, bilganimiz yo'q, taqa qoqqan so'raganimiz yo'q. Puli unaqa qimmat emas, 4000, 3000 yo'q. 30 million xayrli qilib beraman. Vodiy bo'ylab доставка si bor. Bo'ldi, akalar. Mini ularni o'zlari olib olishadi. Biz ham oldik bugun. Mini ko'rganimiz endi mana hozir siz kanalga qo'yyapsiz keluvdik. Endi mini ko'ramiz biz ham. Tars tars sotilaveradi, akalar. Sotilaveradi. 30 million so'm xayrli qilib beriladi. Xayrga o'tib beraman man. Unaqa kam, ko'p, juda ko'p kam emas. Arzon qilib beramiz endi, unchalik emas. Mana jonivor hamma yoqlari kelib yuborgan. 30 million ichida mana shu ham, mana bunisi ham bonus. Ishlamaydi, tepmaydi. Mana bunisi ham bonus qilib beramiz 30 million ichida. Bo'ldi, akalar, aloqa chiqaverasizlar. Bitta laykni bosib, поддержка ni turganda. Jonivorni qara. Obuna bo'lsalar, akalar, sizlarga birinchi videolar chiqqanda bu yetib borib turadi. Akalar, aloqa chiqib, laykni bosib qo'yaverasizlar. Laykni bossin. Layk ayamay bosamiz. Tirs tirs.